uyg'un iqtisodiyot. Umuman iqtisodiyot haqida aholining tushunchalarini har xilligini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni iqtisodiyotni har kim har xil tahlil qiladi. Oddiy ijtimoiy qatlamdagi xizmat qiluvchi ishchi yoki ishbilarmon, doktor, jamiyatning barcha jabhalaridagi insonlar iqtisodiyotni turlicha talqin qilinishi iqtisodiyotning o'zgaruvchanligini keltirib chiqaradi va zamonaviy iqtisodiyotga asos bo'ladi. Umuman oxirgi 100 yil ichida iqtisodiyot juda katta o'zgarishlarga uchraganini ko'rishimiz mumkin. An'anaviy ravishda iqtisodiyotni o'rganganimizda biz iqtisod nazariyasiga yoki Samuelsonning Economics kitoblariga murojaat qilamiz va ko'rishimiz mumkinki, 21 asrdagi giperaktivlik, ya'ni ishchi kuchi migratsiyasi, jahon bo'ylab harakatlanishi, kapitalning oqishi, yangi texnologiyalarning kashf qilinishi iqtisodiyotni shartlarini o'zgartirib yubordi. Xususan so'nggi 10 yil ichida iqtisodiyot bo'yicha kasblarning o'zgarishi katta klonlashtirishga uchraganligi, ya'ni zamonaviy kasblar paydo bo'lganligi va yaqin 50 yilda yana ham IT texnologiyalari sohasidagi zamonaviy kasblarning o'zgarishi iqtisodiyotga ham turlicha ta'sir qiladi. Umuman o'zi iqtisodiyot nima? Iqtisodiyot ilk marotaba o'sha ekonomika so'zi milloddan avvalgi davrlarda Aristotel asarlarida ko'rsatiladi. Ya'ni oy ekonomika, uy xo'jaligini boshqarish. Oykis uy xo'jaligi nomus bu qonunlari. Ya'ni iqtisodiyotning birinchi kelib chiqishi uy xo'jaligini boshqarishdan kelib chiqadi. Ya'ni uy xo'jaligida turli xil masalalarni hal qilish, pul bilan bog'liq bo'lgan, tovarlar bilan bog'liq bo'lgan holatlarni hal qilishga asoslanadi. Iqtisod so'zi esa arab adabiyotlarida tejamkorlik ma'nosida keladi, ya'ni iqtisod qilish. Va mana shu sohani o'rganishda an'anaviy o'rganish yo'llari mavjud. Makroiqtisodiyot, mikroiqtisodiyot, xalqaro iqtisodiyot yo'nalishlarida o'rganiladi. Xususan eng bosh masala sifatida resurslarning cheklanganligi va ehtiyojlarning cheksizligi ko'rsatiladi. Umuman dunyoda aytiladiki, barcha resurslar, neftmi, energetikami, tabiiy resurslarmi, yer osti resurslarimi, bular barchasi cheklangan hisoblanadi deb o'rganiladi va insonning tabiati, ehtiyojlari cheksiz hisoblanadi va u intilishda davom etadi. Va iqtisodiyotning bosh masalasi sifatida cheklangan iqtisodiy resurslarni to'g'ri foydalanib, cheksiz ehtiyojlarni qondirish tushuniladi. Va bu an'anaviy tushuncha hisoblanadi. Lekin 2000 yildan keyin, xususan 21 asrda iqtisodiyot giperaktiv o'zgarishlarga uchradi. Endi iqtisodiyotni uy xo'jaligi yoki ma'lum bir qonuniyatlarni boshqarish sifatida emas, o'zini o'zi boshqaradigan pul munosabatlari bilan, tovar xizmatlar munosabatlari bilan va insonlar ehtiyoji bilan bog'liq bo'lgan barcha jarayonlarni o'z ichiga oladigan murakkab jarayonga aylandi. Iqtisodiyot jahon iqtisodiyoti nuqtai nazaridan, bog'liqlik nuqtai nazaridan juda murakkab, uning jarayonlari va raqobat nuqtai nazaridan, o'z-o'zini boshqarish nuqtai nazaridan juda soddaligini his qilib boramiz. Shuning uchun 21 asrda iqtisodiyotni aniqroq, xalqchilroq o'rganishda uyg'un iqtisodiyot fanini joriy qilishga qaror qilinganligini ko'rishimiz mumkin. Uyg'un iqtisodiyot degani jamiyatdagi iqtisodiyotga aloqador barcha hodisalarning bir-biriga uyg'unligidan kelib chiqqan hodisalar yig'indisi hisoblanadi. Ya'ni Adam Smith, mashhur olim, o'z asarida raqobatga ko'rinmas qo'l deb nom beradi va iqtisodiyotni o'zini o'zi rivojlantiradigan bir model sifatida olib chiqadi. Umuman dunyoda rivojlanayotgan mamlakatlar, rivojlangan mamlakatlar yoki o'tish davri iqtisodiyoti mamlakatlari mavjud hisoblanadi va bularning iqtisodiyotga talqini har xil hisoblanadi. Mana shu uyg'un iqtisodiyot deganda iqtisodiy jarayonlarning xalqchil va oddiy tilda bir-biriga bog'liqligini tushuntiruvchi fan mana shu fanning asosiy predmeti sifatida demak xizmat qiladi. Iqtisodiyotning bosh masalasi avvallari cheklangan resurslar va cheksiz ehtiyojlar bo'lgan bo'lsa,
hozirgi davrda resurslarning cheklanganligi masalasi ham ma'lum bir munozaralarga sabab bo'lganini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni resurslar cheklangani bilan o'zgaruvchan klonlashtirishga uchraydi. Masalan, neft juda katta oxirgi 100 yilda o'zini dolzarbligini kasb etgan bo'lsa, so'nggi yillarda o'zini qiymatini yo'qotib borayotgan va kelajakda boshqa muqobil energiyaga almashishi mumkin bo'lgan bir vosita hisoblanadi. Va neftning cheklanganligi ehtiyojlarning cheksizligini belgilab bermaydi. Ya'ni ehtiyojlarning cheksizligini neftning o'zgaruvchanlikka uchrashi, ya'ni uni muqobil energiyalarga almashishi bilan xarakterlanadi. Misol sifatida 1992 yilda iqtisod bo'yicha Nobel mukofotiga sazovor bo'lgan olim Becker o'zini demak bir iqtibosini keltiradi. Bu bir yozuvchini iqtibosi edi, ya'ni iqtisodiyot imkoniyatlardan samarali foydalanish san'atidir. Ya'ni ma'lum bir cheklangan resurs yoki cheksiz ehtiyoj emas, balki imkoniyatlardan foydalanishning san'ati sifatida baholanadi va iqtisodiyot fani, xususan uyg'un iqtisodiyot fani imkoniyatlardan to'g'ri foydalanishni o'rgatadigan fan sifatida, demak, shakllanganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Ehtiyojlar ham inson ehtiyojlarini yaxshi bilamiz. Demak, ehtiyojlar bu cheksiz hisoblanadi. Insonning biror narsaga bo'lgan xohishi hisoblanadi. Va bu xohishlar ham insonlarning rakursiga qarab o'zgarishini 21-asrda kuzatishimiz mumkin. Ya'ni oldin biz ehtiyojga bir predmet sifatida qarardik va ularni o'zgaruvchan o'zgaruvchanligini ifodalab berardik. Endi esa insonlarning rakurslari ham ehtiyojlarni, demak, o'zgartirishga katta asos bo'ldi. Xususan New York Times jurnalidagi bir maqolada Lotin Amerikasidagi qimmatbaho daraxtlarning kesilayotganligi yoki ekotizimga, umuman egzotik ekotizimga juda katta zarar yetkazayotganligi haqida o'qiladi va Amerikaning ko'pchilik ishbilarmon qatlamlarini noroziligiga sabab bo'ladi. Chunki ularning ehtiyoji Janubiy Amerikani bir turizm manbai sifatida ekoturizmni rivojlantiradigan bir tizim sifatida tushunish edi va umuman ishbilarmonlar qatlami ekoturizmni saqlanib qolinishi tarafdori hisoblanadi. Bu ularning rakursi edi. Lekin Janubiy Amerika aholisi, ya'ni o'sha zararli pashshalardan himoyalanish uchun to'r sotib olishga majbur yoki ma'lum bir dori darmon vositalarini sotib olishga majbur va kundalik hayotini yaxshilashga qaratilgan faoliyatida agar muammolar duch keladigan bo'lsa, uning rakursi boshqachaligini ko'rishimiz mumkin va u albatta boltasini olib, demak, bu qimmatbaho daraxtlarni kesishga majbur bo'ladi. Demak, aholining rakurslari ham ehtiyojlarini o'zgartirib berar ekan. Shuningdek, iqtisodiyotning umumiy uyg'unligini ta'minlashda mana shu rakurslar ham bir-biri bilan chambarchas bog'liq hisoblanadi. Nima uchun dunyoning 97% boyligi 3% odamga tegishliligi yoki qolgan 3% boyligi 97% odamga taqsimlanganligi masalasi yoki nima uchun dunyoning qariyb 1 milliardga yaqin aholisi kuniga 2 dollardan kam daromadga ega-yu dunyoning ma'lum bir mingtalikka kiradigan milliarder yoki millionerlar ro'yxatining umumiy, demak, boyligi bir necha mamlakatning boqishga yetadigan kapitallashuv darajasini keltirib chiqarishi dunyo savollarini keltirib chiqaradi va 21-asrda dunyoning bir yilda yaratadigan mahsuloti 100 trillion dollardan oshib ketganligi so'nggi 2 yilda va daromadlarning turlicha taqsimlanishi e'tiborga molik hodisa hisoblanadi. Xususan Coca-Cola kompaniyasining 1989 yildagi direktori, o'sha paytdagi Sharqiy Yevropa qo'mitasi Coca-Cola kompaniyasining shobasi bo'yicha direktori Douglas Iniesta Berlin devori buzilayotgan vaqt
89-yil g'arbiy va sharqiy Germaniya ikkiga ajralayotgan edi va sharqiy Germaniyaga Coca-Cola'ni ommalashtirish masalasi oldinga qo'yilgan edi va Coca-Cola kompaniyasi Berlinda Coca-Cola tarqatishni boshladi va u o'zining kundaliklarida hatto Berlin devorini tuynigidan ham Coca-Cola uzatganligini ko'rishimiz mumkin. Maqsad bu yerda Coca-Cola'ni qimmat narxga sotish yoki odamlar orasida brendini ta'minlashdan iborat emas edi. Maqsad shunchaki Coca-Cola'ni insonlarga yoqqan yoki yoqmaganligini sinab ko'rish edi va ular Coca-Cola haqida insonlardan so'raganda, hatto ular butilkasini demak ko'rganda yo'q, u haqida fikr bildirganligini ko'rishadi va asta-sekin Sharqiy Germaniyaga Coca-Cola'ni ommalashtirishni boshlashadi. Mana shu yuqorida aytib o'tgan Adam Smithning ko'rinmas qo'li Berlin devoridan Coca-Cola'ni uzatgan qo'l sifatida bu yerda e'tirof etiladi va hech qanday narxga qiziqishlarsiz brendni ta'minlamasdan turib shunchaki Coca-Cola'ni ommalashtirish insoniyatning o'sha xususan Sharqiy Germaniyada keyinchalik Coca-Cola'ning 1995-yilga kelib juda katta hajmda sotilishiga va G'arbiy Germaniyaga yetib olishiga savdolar bo'yicha sabab bo'lganligini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni insonlar ehtiyojini har xil tasvirlash iqtisodiyotni tushuntirib berishga sabab bo'ladi va insonlar tadqiqotlarga ko'ra doim o'zini hayoti davomida maksimal foydaga intiladi va o'sha foyda olgan ishi bilan shug'ullanishga harakat qiladi. Lekin foydaning ham o'sha naflilik darajalari mavjudki, ba'zi bir paradokslarga olib kelishi mumkin. Xususan metroda ketayotgan ikki shaxs, birinchisi metroda metro yo'laklariga tushib ketishi va ikkinchi shaxsni u metrodan qutqarib olinishi, ya'ni ikkinchi shaxsni hayotini xavfga qo'yib bo'lsa-da metrodan uni yo'lagidan metro kelayotganda qutqarib olishi unga hech qanday foyda keltirmaydi. Lekin tadqiqotlarga ko'ra inson yordam berganda, qandaydir insonparvarlik ishlarini bajarganda umuman tanasida qandaydir xursandchilik yoki mamnunlik instinktlarini ishlab chiqarar ekan. Bu ham inson uchun qandaydir foydani keltirib chiqaradi va foydaning yuzini ko'pligi, iqtisodiyotdagi tarmoqlarni xalqchilligi va xilma-xilligi, eng muhimi ularning bir-biri bilan uyg'unligi umumiy iqtisodiyotni keltirib chiqaradi. Shuning uchun iqtisodiyotni murakkabligicha emas, ya'ni o'sha resurslar cheklangan, ehtiyojlar cheksiz, ma'lum bir grafiklar, talab egri chizig'i yoki taklif egri chizig'i orqali emas, oddiy holatlar orqali iqtisodiyotni ifodalash uyg'un iqtisodiyotning asosiy konsepsiyasiga aylanganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Umuman uyg'un iqtisodiyotni ikki ravishda, ya'ni makroiqtisodiy ko'rinishda va mikroiqtisodiy ko'rinishda tasvirlash mumkin bo'ladi. Makroiqtisodiy ko'rinishdagi uyg'un iqtisodiyot bu davlatlar o'rtasidagi iqtisodiyotlarni uyg'unligi hisoblanadi. Umuman makroiqtisodiyot mamlakat darajasidagi iqtisodiy masalalarni o'rganadi. Ya'ni inflyatsiya, iste'mol narxlari, yalpi ichki mahsulot va to'lov balansi, tashqi savdo, mana shunday katta masalalarni o'rganadi va mamlakatlar bir-biriga uyg'unlashuvi orqali ikkita holatni keltirib chiqaradi. Ya'ni global iqtisodiyotni va xalqaro iqtisodiyotni. Xalqaro iqtisodiyot demak, mamlakatlarni iqtisodiy jihatdan bir-biriga uyg'unlashuvidan kelib chiqadi. Global iqtisodiyot bo'lsa, ularni bir maromda harakatlanishini demak ta'minlab beradi. Demak, makroiqtisodiy uyg'unlik bu mamlakat darajasidagi mamlakatlar aro iqtisodiy holatlarni ifodalaydi va mamlakatlarni ham turli xil bo'limlarga bo'lib yuborishadi. Masalan, tashkilotlar bor. Jahon banki mamlakatlarni 3 qismga bo'ladi. Demak, high income countries, middle income countries, low income countries. Ya'ni baland rivojlangan mamlakatlar, o'rta daromadli mamlakatlar va kichik daromadli mamlakatlarga bo'lib oladi va asosni nimaga qaratadi? Asos bu o'sha mamlakatlarning yalpi ichki mahsulotini aholi jon boshiga bo'linganlik daromadi. Bu ham turlicha hisoblanadi. Masalan, Janubiy Koreyadagi 10likka kirgan rivojlangan mamlakatlarda 32 ming dollarni tashkil qiladi. Ba'zi bir mamlakatlar bor, bu qoloq mamlakatlar bor. Masalan, Chad mamlakatining iqtisodiyoti demak 900 dollardan past hisoblanadi.
Ya'ni bu har xil taqsimlanadi. Xalqaro valyuta fondi esa ikkiga bo'lib o'radi. Ya'ni advanced countries bu 35 ta 40 ta mamlakatni yuqori daromadli mamlakatlarga kiritadi va qolgan barcha mamlakatlarni other emerging market, ya'ni ikkinchi turga va boshqa bozorlarga kiritib yuboradi va makro darajadagi uyg'unlikni ham o'ziga yarasha ehtiyojlari bor. Ya'ni doim iqtisodiyotda fikrlanadiki, rivojlanayotgan mamlakatlarni, rivojlangan mamlakatlar doim foydalanib boradi ulardan va ularni iqtisodiyotini so'radi. Ya'ni rivojlanayotgan mamlakatlar ko'proq rivojlangan mamlakatlarga xizmat qilishga sabab bo'ladi. Buni oddiy yo'l bilan qanday tushuntiramiz? Ya'ni bu yerda 17-18 asrdagi tashqi savdo bo'yicha tadqiqot o'tkazgan olimlarning bir fikriga murojaat qilsak bo'ladi. Masalan, ular aytadiki, tovar ikki xil bo'ladi deydi. Kapital sig'imkorligi yuqori bo'lgan tovarlar, masalan, aytamiz, iPhone deymiz. Bu yerda tadqiqotlar, gadjetni ichidagi patentlar, masalan, yotibdi. iPhone'ni tan narxi unchalik qimmat emas, lekin uni qimmat qilgan narsa nima? Uni qimmat qilgan narsa, demak, insonning aqli, patentlar to'lanadigan vositalar hisoblanadi. Demak, gadjetlarni, kompyuter texnologiyalarini biz nima deymiz? Kapital sig'imkorligi yuqori bo'lgan tovar deymiz. Mehnat sig'imkorligi yuqori bo'lgan tovar deydi ikkinchi turi. Bu masalan meva sabzavot majmuasini keltirishimiz mumkin. Masalan, olmani misol keltiramiz. Ya'ni olmani qanchalik shirin bo'lishi bu bog'bonning mehnatiga, bog'dorchilikning o'sha mamlakatning e'tiboriga, shuningdek favqulodda holat, ya'ni ob-havoga bog'liq bo'ladi. Va ko'proq mamlakatlar ham ikki xil bo'ladi deydi. Kapital sig'imkorligi yuqori bo'lgan tovarlarni ishlab chiqaradigan mamlakatlar bor deydi. Mehnat sig'imkorligini yuqori bo'lgan tovarlarni ishlab chiqaradigan mamlakatlar bor deydi. Masalan, ba'zi bir mamlakatlar bor. Demak, Amerika Qo'shma Shtatlari misol keltirishimiz mumkin, ko'proq texnologiyalar va gadjetlar. Demak, kapital sig'imkorligini, demak, yuqori bo'lgan tovarlarni ishlab chiqaradi bu mamlakat. Va shunday mamlakatlar bor, rivojlanayotgan mamlakatlar. Demak, meva sabzavot ko'proq masalan ishlab chiqarishga, qishloq xo'jaligiga uyg'unlashishga harakat qiladi. Masalan, bu Markaziy Osiyodan Tojikistonni masalan misol sifatida keltirish mumkin bo'ladi. Va mana shu rivojlangan mamlakat makroiqtisodiy uyg'unlikda rivojlanayotgan mamlakatlarni yengib ketish qanday bo'ladi? A rivojlanayotgan mamlakat demak, olma eksporti bilan shug'ullanadi. Demak, jahon bozorida 1 kilo olmaning narxi aytaylik 1.5 dollar turadi. Bizning narx bilan aytganda 20 ming so'm atrofida. Demak, 1 tonna olma, demak, yetishtirish narxi bu 1.5 ming dollarga tushadi. Va bu 1.5 ming dollarni, demak, juda katta mehnat bilan, bog'dorchilik islohotlari bilan 1.5 ming dollarlik 1 tonna olma jahon bozoriga eksport qilinadi va B mamlakat 1.5 ming dollarlik 1 tonna olmani qabul qilgan mamlakat 1.5 ming dollarga iPhone yoki boshqa qimmatroq 1.5 ming dollarlik gadjetini unga eksport qilib qaytaradi. Ya'ni A mamlakat iPhone import qilib oladi, B mamlakat 1 tonna olmani import qilib oladi va oddiy iPhone 15 Pro Max deylik, eng o'sha katta darajasi bilan 1 tonna olmani narxi deyarli tenglashib qoladi. Mana shu joyda 1 tonna olmaga ketadigan mahsulotning xarajati va infratuzilmasi boshqa ko'rinishda hosil bo'ladi. Bitta gadjetning infratuzilmasi boshqa ko'rinishda hosil bo'ladi va mana shu joyda asosan rivojlanayotgan mamlakat rivojlangan mamlakatdan orqada qolishni, ya'ni umumiy foydalarda ba'zi bir pozitsiyalarni boy berishiga olib keladi. Shuning uchun ham makro darajadagi uyg'unlik, demak, mamlakatlar o'rtasidagi teng huquqli, teng iqtisodiy munosabatlarni keltirib chiqaradi. Mikro darajadagi, ya'ni mikroiqtisodiy uyg'unlik degan tushunchani ham keltirishimiz mumkin. Mikroiqtisodiy uyg'unlik bu kichik xo'jaliklar, kichik biznes, umuman kichik tadbirkorlik subyektlarini, demak, iqtisodiyotini keltirib chiqaradi. Makroiqtisodiyot o'rganishimiz bo'yicha mamlakat iqtisodiyotini, mamlakatlar orasidagi uyg'unlik iqtisodiyotini o'rganayotgan bo'lsa, mikro uyg'un iqtisodiyot kompaniyaning ichidagi,
yoki kichik bir biznes tuzilmasini ichidagi iqtisodiyotni o'rganishga harakat qiladi va bu yerda bozor talablari, raqobat talablari o'zini o'rnini egallaydi va kompaniya yoki bu yo'lni yoki bu yo'lni, ya'ni ikkita yo'ldan bittasini tanlaydi yoki biznes qilayotgan inson ham ikkita yo'ldan bittasini tanlashga majbur bo'ladi. Mana shu mikroiqtisodiy uyg'unlikni tushuntirib berishda eng qulay mavzu bu alternativ xarajatlar hisoblanadi. Bu qanday xarajatlar? Ya'ni insonning yoki kompaniyaning doim bittadan ko'p varianti bo'ladi. Yoki masalan, talaba auditoriyada ilm olish kerak yoki ko'chada ma'lum bir faoliyat bilan shug'ullanish kerak. Agar talabaning kompetensiyasi, ya'ni layoqati ko'chada o'sha kuni 50 dollar topishni taqozo qilsa, demak u auditoriyada o'tirib 50 dollardan ko'proq bilim olishga harakat qilish kerak bo'ladi. Mana shunda u alternativ xarajatda plusda chiqishi mumkin. Ya'ni umumiy alternativ xarajat inson ehtiyojlari va resurslariga bog'liq bo'ladi. Bu ma'noda Mark Zuckerbergni, ya'ni Facebook asoschisini misol sifatida keltirish mumkin. Ya'ni u dunyoning eng mashhur biznes maktablaridan biri Harvard universitetini 2-chi kursda tashlab ketadi. Chunki uning alternativ xarajati biznes kompetensiyalariga ko'proq bog'liqligini tushunadi. Va u alternativ xarajat sifatida universitetni tashlab ketib, o'zini faoliyati bilan shug'ullanadi va bir necha yil ichida dunyoning eng yosh milliarderlaridan biriga aylanadi. Mana bu alternativ xarajatning tanloviga misol bo'ladi. Yoki ba'zi bir talabalar ish faoliyatidan ko'ra, ya'ni biznes kompetensiyalarini rivojlantirishdan ko'ra, o'sha vaqtda bilim olishni xohlaydi va keyinchalik bu bilim undan-da ko'proq foydani keltirib chiqaradi. Kompaniyaning faoliyati ham umumiy mana shu jarayonga bog'liq holsa hisoblanadi. Demak, uyg'un iqtisodiyotni harakatga keltiradigan ikkita o'sha o'rganiladigan tayanch iqtisodiyotlari mavjud. Bu o'sha xalqaro iqtisodiyot mamlakatlarning o'rtasidagi barcha iqtisodiy jarayonlarni orasidagi munosabatni belgilab beradi. Global iqtisodiyot esa demak, global darajada barcha mamlakatlarning bir-biriga bo'lgan munosabatida bir qarashda, tenglik huquqda iqtisodiy jihatdan harakatlanishini o'zida taqozo qiladi. Umuman, global iqtisodiyot tushunchalari iqtisodiyotni bir-birini kuzatuvi ehtiyojlarni rakursini o'zgartirib yubordi. Chunki 2000-chi yillargacha o'sha ehtiyojni biz cheksiz bir rakurs sifatida o'rgangan bo'lsak, 2000-chi yillardan keyin internet tarmog'ini kashf qilinishi, ayniqsa o'sha 2029-30 yilga kelib Starlink, ya'ni dunyoning bitta Wi-Fi ostiga olinishi, umuman dunyoning onlayn tarzda insonlarning bir-birini kuzatishga mahkumligi yoki bir-birini kuzatish imkoniyatiga ega bo'lishi ularni ehtiyojlarini giperaktiv darajada klonlashib ketganligini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni bir ehtiyojda harakatlanayotgan shaxs endi o'z atrofini, ya'ni qariyb 8 milliarddan ortiq insonni harakatini kuzatishga muvaffaq bo'ladi va kuzatib turish imkonini yaratadi va tabiiyki insonning miya faoliyati o'zgaradi, ehtiyojlari ham o'zgarib boradi va iqtisodiyot ham o'zgarib boradi. Shuning uchun uyg'un iqtisodiyotni boshqa iqtisodiyotlardan farqlashda mana shu o'zgaruvchan xususiyatlarga e'tibor berish maqsadga muvofiq hisoblanadi. Ba'zan global iqtisodiyot va uyg'un iqtisodiyotni farqlashda ba'zi bir muammolar kelib chiqadi. Global iqtisodiyot deganda bir global tizimning yoki birlashgan global tizimning barcha mamlakatlarga ta'sir o'tkazishi va o'sha platformada harakatlanishini tushunamiz. Ya'ni 1970-yillarda Amerika Qo'shma Shtatlari tomonidan internet tizimi kashf qilingandan keyin bu mamlakat dunyo mamlakatlariga xohlaydimi, xohlamaydimi bu narsa yoyilib ketdi. Ya'ni bir global birlashma bu narsani taklif etdi va ular birlashdi. Va mamlakatlar mana shu global iqtisodiy detallardan o'ziga kerakli qismini olishga harakat qilyapti va bu global birlashmalar rivojlanayotgan mamlakatlarga, ayniqsa rivojlangan mamlakatlar o'zini iqtisodiyotini singdirishga harakat qiladi. Uyg'un iqtisodiyot nimani o'rganadi? Uyg'un iqtisodiyot mana shu global sharoitda, ya'ni chegaralar ochiq sharoitda, umuman chegaralarni iqtisodiyotni bekitish
juda katta muammolarga olib kelishini iqtisodiy nazariyada isbotlab bo'lishdi. Biz bilamizki, o'sha Shimoliy Koreya yoki Kuba va ba'zi bir Afrika mamlakatlarini juda katta asoratlarga globallashmaslik tufayli juda katta asoratlarga uchraganini bilamiz. Va barcha mamlakatlar o'sha global tizimda harakatlanish imkoniyatini ga ega bo'ldi yoki global tizimda harakatlanishga mahkum bo'ldi. Ular shu tizimni olishga majbur. Chunki internetni biz kashf qilmadik, bizga berishdi va biz u tizimdan foydalanyapmiz. Uyg'un iqtisodiyot mana shu global sharoitda o'ziga kerakli qismlarni oladi. Global tizim barcha tizimni beradi. Barcha ishlab chiqarilgan yoki kiritilayotgan narsalarning faolligini ta'minlashni rag'batlantiradi. Uyg'un iqtisodiyot esa bir mamlakat sharoitida kirib kelayotgan iqtisodiy madaniyatni kerak qismini, detallarini oladi. Xususan biz Amerika, Xitoy yoki Rossiya iqtisodiyotini barcha detallarini olishga majbur emasmiz. Agar barcha detallardan foydalanishga harakat qilsak, bu global iqtisodiyot bo'ladi. Biz o'zimizga kerakli, o'zimizga mos yoki mentalitet, aholining qiziqishlari va ehtiyojlaridan kelib chiqqan loyihalarda ishtirok etishni boshlasak, bu uyg'un iqtisodiyotni demak tashkil qiladi. Uyg'un iqtisodiyot iqtisodiyotni xalqchil tilda tushuntirishning bir vositasi sifatida xizmat qiladi va biz keyingi videolarda bozor munosabatlari, uyg'un iqtisodiyotdagi makro va mikro shakllanish va iqtisodiyotning oddiy keyslari haqida ma'lumot berishni davom ettirib boramiz.